Assalomu alaykum. Bugungi video обзор imiz pritseplar. 2 mana shunday 15 millionlik, 14 millionlik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilasizlar. Umid Ustani o'zini ishlari ko'rsangizlar, hamma joyi как заводской, nomerlar ham taqib turadi уже. Telarni ko'rsakina, resorlari заводской resorlar. Alkafondan urilgan yonboshlar, profillari серый цвет dan, qalin profildan. Keyin yana ko'ramiz, tegirmon qo'yilgan, чтобы aylanishi uchun любой joyda, 2 metrdan joyda ham aylanib ketaveradi, xudo xohlasa. Bahosi 15 million. Kelishib beramiz deydilar, xudo xohlasa. Yana pollar toza pol, ichidan hammasini cho'tkatib urganlar. Buni ko'ramiz. Balonimizda 2 balonli, 4 banda 2 balon var, hamda 2 balonli, 4 balonli. Ya'ni yine telarni ko'rsangizlar, yuki bir o'zini yuki o'rtaga tushadi, og'irligi bana yenib ketmaydi. Bu tortsangizlar ham ручной ketaveradi. Ko'rsangizlar, yana toza paket etib urilgan, новый, вообще совсем новый. Elektrik ishlari aytilgan hammasi, xudo xohlasa, dokumentlari aytib beriladi. Pollarni ko'ramiz, pollari yana 40 1 40 200 240. Yani bükülgan hisobimdan 14 million. Полный mal olib chiqib, girizib chiqaraverasizlar, xudo xohlasa. Mal girizib, mal chiqaraverasizlar. Вообще zo'r bu. Ko'ramiz, сколько mal qatnasangizlar ham bo'ladi bundan. Qiziqarli xaridorlari fayna gap turibdilar, xudo xohlasa. Kelishtirib beriladi. Resorlar заводской, amortizatorlar Nivaniki. Profillar qalin profildan urilgan. Hamma narsasi bor, dokumentlari. Bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa. Shuni videolarimiz yoqqan bo'lsa, yana pastdagi nomerlarga murojaat etaverasizlar. Gruppalarga kirib, подписка bo'lib qo'ysangiz, Umid Ustani aytgan ishlarni ko'raverasizlar. Ya, tirkama bolalarni ko'rsangizlar, вообще hamma yeri заводской, toza narsadan ishlatilgan. Bunimiz 14 million, arkamiz 15 million bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar.